O'zbekiston Respublikasi prezidentidan va Tashqi ishlar vazirligidan yordam so'rayman. Menga yordam beringizlar, hayotim juda ham xavf ostida. O'zbekistonlik Murodjon Rossiyaning Sankt-Peterburg shahrida og'ir ahvolda qolgandi. Uning murojaatiga ko'ra, ish beruvchi mehnat shartnomasiga amal qilmay, Murodjonga jismoniy ziyon yetkazish bilan tahdid qilgan. Unga tegishli hujjatlar esa olib qo'yilgan. 2 yil qo'lida ishlab yurgan odamim oxirgi paytlarda o'zini odamlarcha tutmayapti. Har xil tajovuzlar qilyapti hayotimga. Har bir minutim hozir xavf ostida. Har bir minutda o'ldirishi mumkin. Pistoletlari, pichoqlari yonida yuradi. Shuning uchun sizlardan iltimos yordam so'rayman. O'zbekiston fuqaroligi to'g'risidagi qonunning 4-moddasiga muvofiq O'zbekiston Respublikasi o'z fuqarolarining huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarini himoya qilishni O'zbekiston Respublikasi hududida hamda uning hududidan tashqarida amalga oshiradi. Shu tufayli Murodjon qonuniy huquqlarini himoya qilinishi, hujjatlarni qaytarib olish masalasida konsullik va tashqi mehnat migratsiya agentligi vakolatxonasiga murojaat qilgan. Bugun Sankt-Peterburg shahridagi O'zbekiston, ya'ni tashqi mehnat migratsiyasi agentligiga murojaat qildim. O'z vaziyatimdan kelib chiqib, ular menga juda ham ijobiy yordam ko'rsatishdi. Barcha hujjatlarimni o'z qo'limga oldim, har taraflama yordam berishdi, minnatdorchilik bildiraman. Qonunga muvofiq O'zbekiston Respublikasining konsullik muassasalari, shuningdek O'zbekiston Respublikasi diplomatik vakolatxonalarining konsullik bo'limlari ham O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining huquqlarini himoya qilish va ularning buzilgan huquqlarini tiklash bo'yicha choralar ko'rishi belgilangan. Tashqi ishlar vazirligining kunuzga ma'lum qilishicha, Murodjon ayni paytda xavfsiz boshpanaga ko'chirilgan. Uning vatanga qaytarilishi masalasi tez orada ijobiy yechim topishi kutilmoqda. Yangiliklarni kunuz bilan kuzatishda davom eting.